Bir yakın okyanımızı çakırdılar, meşhur yüge. Uzlar üçün bir mehir bilen adduş yukurgen ekeli ortağlı. Hop, yüzümüzden taşkar tamamdan korup durpsile. Bu taraflarda ahvat agarotları, zilonu zonaları var. Koca taraf bana maşını koyuş üçün cayı yeterli. Bu yüzümüzde Toshkent tümanı zamanı toyxanasını rop arasıdaki yengi mahallelerde kurulgen ortağlı. Bismillahirrahmanirrahim. Mana uyga kiraverish, darvozaxonamizdan ko'rasizlar. Kattagina baland qilib qilingan. Binoga ikki tomonlama kirish mumkin. Bu yerdan birinchisi bo'yapti mehmonlar uchun va asosiysi mana oldi tarafdan bo'yapti. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerdan kiriladi. Xo'p, bu proyekt o'zlik uchun qurilgan. Hozir bir chekkadan sizlarga tushuntirib beraman. Past tarafida mana bino qilgan ekanlar ota-onalari uchun, endi yosh kattalar uchun pastdagi uylar ko'proq qulay bo'ladi. Bu yoq tarafida yozgi oshxona yoki o'tiradigan tapchan shunaqa joylar mo'ljallangan, kanalizatsiya quvurlari chiqarib ketilgan. Mana endi bu yoqdan hozir xonalarning joylashuvini sizlarga ko'rsatib beramiz. Past tarafdagi binoda bu yoqda bitta yotoqxona spalnisi bo'ladi, bu yoqda umumiy sanuzel. Bu yoqni xohlasangiz, mana katta studiyaning oshxona qorilinadi, o'tirib ovqatlanadigan joy bo'ladi. Mana bu asosiy binoning ko'rinishi. Marhamat, haqiqiy yani o'zbekcha proyekt. Boru. Lekin rasi chiroyli ishlangina qilib qurilgan ekan. Va bu yoq tarafida bo'lsa bitta sanuzel, ichkarisida kir yuvish uchun mo'ljallangan prochnik xonaga qilishgan ekan. Xo'p, binoni podvali bor, yaxlit. Bu yoqdan ham tushsa bo'ladi, uy ichidan ham tushsa bo'ladi, boya ko'rganingizdek. Endi asosiy bu yoqdan kiraverish eshigidan kiramiz binoga. Kirganimizda bitta mana shunaqa katta xol bo'yapti. Xolda mana to'g'rida ikkita xona ko'rib turganingizdek. Ikkita bir xil 7x4 razmerda zal. Bu birinchisi, bu ikkinchisi. Bu yoqda umumiy hojatxonasi va bu yoqda mana bitta yotoqxonasi bor. Katta panoramaga, panorama romga moslab qilingan. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, mana bu yoq darvozaxonadan kirib kelish bo'ldi uyga. Bu xonamizni planirovkasi bo'yicha oshxonaga mo'ljallangan ekan. Bu xohlasangiz yotoqxona qorsa bo'ladi. Pastdagi binodan bitta oshxona qilib. Endi hozir tepaga chiqamiz. Tepada mansard qilingan ekan. Bu yerda ham mana xonalar bor. Chiqqanimizda o'ng tarafda bitta mana shunaqa xona bo'yapti. Va bu yerda mana ochuv katta joy bo'yapti. Bu yerni ham namozxona qilib qo'ysa bo'ladi. Endi kimga qanaqa? Va bu yerda mana kichkina-kichkina xonalar bor. Bolalar uchun detski xona qilib bersa bo'ladi. Mana bu navbatdagi xona. Bu bitta umumiy hojatxonasi bo'ladi. Bu oxirgisi. Mana endi hozir men sizlarga bitta mahallani ko'rsatib beraman. Ko'rishingiz mumkin. Bu atrofda uylarni joylashuvini. Marhamat. Zamona to'yxonasi mana mana shularda bo'yapti. Shuni ro'p arasida joylashgan 5 sotuvli maydonga ega bo'lgan 9 ta xonasi bor. Mana mana shu uyimizni sotilyapti. 180 000 dollar so'rashyapti. Bemalol telefon qilib, yana uy egalaridan qo'shimcha ma'lumotlarni olasizlar.